asalomu alaykum efirda taraqqiyot formasi ko'rsatuvining ikkichi qismi stat olgan navbatdagi soatda biz aynan xalq ta'im vazrligida amalga oshirlayotgan islohotlar va uning uzviyligi nuqtai nazaridan olib borlayotgan targ'ibotimizni davom ettiramiz shuhrat aka bugungi kunda aynan respublika ta'lim markazi tomonidan yangi zamonaviy uslubdagi o'quv qo'llanmalar darsliklarni yaratish ustida olib borilayotgan ishlar nechog'lik bugungi kun nafasiga javob beradi biz dunyodan ortda qolmayapmizmi bu borada ta'lim oldiga qo'yilgan vazifa bugungi ta'limni mehnat bozori ehtiyojlari asosiga qurish hmm. aytib o'tiladi va aynan mana shuni hisobga olgan holda yangi metodika yangi ta'lim mazmunini ishlab chiqish vazifasi oldimizga qo'yilgan edi va o'shanda davlatimiz rahbari mana finlandiyani misol qilib aytgan edilar finlandiya tajribasini biz yaqinda o'zbekiston delegatsiyasi finlandiya davlatida bo'lib qaytdik va aynan u yerda ta'lim qanday tashkil etilganligiga guvoh bo'ldik siz hozir aytyapsiz dunyodan ortda qolmayapmizmi deb lekin men aynan a, finlandiyada bugun biz qaysi yo'ldan borayotganimizni va finlandiya qaysi yo'lda umuman rivojlangan davlatlar qaysi yo'ldaligini taqqoslash imkoniyati paydo bo'ldi biz qaysidir ma'noda ular boshlagan yo'lni boshida turibmiz ya'ni to'g'ri yo'ldan ketyapmiz nimaga bunday deyapman mana finlandiyada nashriyotga bordik nashriyotga borganimizda u yerda matematika darsliklari yozilayotgan ekan yettita muallif o'tirishibdi mualliflardan so'radim sizlar kimsizlar mualliflar aytyapti biz oddiy o'qituvchilarmiz maktabdagi hmm. o'qituvchilar o'zlari o'sha nashriyot jam qilgan ularni birgalashib bu yerda darsliklar yozishayotgan ekan keyin hayron qoldim hmm. oralaringizda olimlar professorlar bunaqa soha vakillari yo'qmi oliy ta'limdan mas'ullar yo'qmi desam yo'q deb aytishdi yettita in inson ham bevosita o'sha matematika o'qituvchilari ekan va o'sha yerda bir fikr aytildi finlandiyada ta'lim islohotlari hech qachon o'qituvchi ishtirokisiz va o'qituvchini boshchiligisiz qilinmagan hamma hmm. islohotlarning kaliti boshi bu o'qituvchi ustoz turishi kerak degan fikrni aytishdi finlandiya ta'lim islohotlarini asosiy falsafasi ham mazmuni ham shunda shuni o'ylab turib bir fikr xayolimda o'tdi biz mana ikki ming -2000 yigirmanchi -2000 yilda davlatimiz rahbari tomonidan muhim vazifa qo'yildi milliy o'quv dasturini tayyorlash ya'ni ta'lim mazmunini belgilab beradigan muhim hujjat biz kimni xohlayapmiz va bu insonni bu fuqaro portretini yaratish uchun nimani o'qitishimiz kerak va qanday o'qitishimiz kerak ya'ni metodika mana shu jihatlarni va baholashni qamrab olgan milliy o'quv dasturini yaratish jarayonida ikki yuz qirq olti nafar ekspert ishtirok etdi ikki ming yigirma birinchi yil boshiga qadar bir yil davomida ikki mm yuz -hmm. qirq olti nafar ekspertdan bir yuz o'n to'qqiz nafari o'qituvchilar ya'ni eng ko'p ishtirok etgan vakil soha bu o'qituvchilar bu nima degani bu degani bugun e, biz boshlagan islohotlarning boshida ham o'qituvchilar turibdi e, yana bir qiziq tomoni bor e, biz ikki yuz qirq olti nafar ekspertlar bilan birgalikda milliy o'quv dasturining loyihasini ishlab chiqdik va endi bu milliy o'quv dasturi asosida darsliklar yaratishga kirishdik endi mana shu darsliklar yaratish jarayonida ham biz e'tibor qaratadigan bo'lsak bu yerda e, bir yuz bir nafar ishtirokchi muallif o'qituvchilar Oh. ya'ni o'qituvchining ok yordamisiz deylik o'sha şey, ta'lim mazmunini ta'lim islohotlarini amalga oshirib bo'lmaydi finlandiyada ham xuddi mana shu jihat uh, mana shu hisobga olingan va shunday tashkil qilingan nima demoqchiman aytmoqchimanki Ayt, biz bugun o'zimizni yo'limizni tanladik va aynan deylik finlandiya bilan hamkorlikda biz bu yil ilk marotaba maktablarimizda o'tgan o'quv yilida joriy qilingan tabiiy fanlar fanini o'sha helsink universiteti professori yari lavonn janoblari bilan birgalikda taqrizdan o'tkazdik va finlandiyada ham men bu professor bilan uchrashganimda ular bir fikrni aytdilar tabiiy fanlar dasturini o'qib juda xursand bo'ldim meni eng quvontirgan narsa siz o'quvchilarda nafaqat tadqiqotchilik ko'nikmalarini rivojlantiryapsiz balki bu ko'nikmalar orqali tadbirkorlikni qanday tashkil qilish mumkinligi haqida ham o'rgatyapsiz birato'la uh -huh. bugun mana shu jihatlar darsliklarimizda aks etgan demak ko'p aytaman darsliklarimizni o'sha ko'proq oliy ta'lim muassasalari vakillari ko'proq ishtirok etishgan va ular tomonidan bu jarayonlar tashkil qilingan lekin bu oxir ah, oqibat nimaga olib keldi oxir ah, oqibat bizni darsliklarimiz ham dasturlarimiz ham va undan keyin ta'lim jarayonlari ham akademik tilga aylanib ketib qoldi to'g'i murakkablashib ketdi shuning uchun ikki ming yigirma birinchi yil davomida e, xalq ta'limi e, tizimi uchun mana shu maktablarimiz uchun respublika ta'lim markazi tomonidan uch yuz yigirma olti nomdagi o'quv metodik adabiyotlar tayyorlandi juda katta miqdor man solishtirish uchun aytaman şey misol uchun nashriyotda ishlagan odamlar bilishadi e, bu o'rtacha hisoblaganda bir nashriyotning besh olti yilgi ish hajmi ya'ni mana shu jarayonlarda birinchi navbatda kimlar jalb etildi bu aytganimdek birinchi navbatda o'qituvchilar ijodkorlar va undan tashqari ota onalar va shuningdek xalqaro tajribaga ega xalqaro ekspertlar ishtirok etishdi har bir fanning oldiga maqsad qo'ya oldik matematika misol uchun deylik ko'pchilik o'ylaydiki matematika bizga ertaga hisob kitobni bilsin o'qishga kirsin lekin matematika fanini boshqa bir maqsadi ham bor matematika fani orqali bolada mantiqiy mushohadani rivojlantirish mumkin bolani turli vaziyatlarga tashlab deylik o'sha muammoni yechimini topish orqasidan bolada matematik mantiqni shakllantirish mumkin yoki tabiiy fanlarda tadqiqotchilik ona tilida to'rtta asosiy ko'nikma o'quvchini vaziyatlarga nutqiy vaziyatlarga tayyorlash yoki bo'lmasam informatika haqida mana hozir so'z ketdi biz endi informatikada shunchaki raqamli foydalanuvchini emas balkim raqamli kontent tayyorlovchisini maktabda tayyorlashni deylik bugun dasturlarimizda ham darsliklarimizda ham reja qilganmiz har uch yilda davlatni ijtimoiy iqtisodiy mm -hmm. rivojlanish dinamikasi o'zgaradi surati o'zgaradi yangilanadi yangi sohalar kirib keladi yangi kasblar paydo bo'ladi mm -hmm. bevosita ta'lim ham shunga moslashishi kerak va shu jihatlarni hisobga olib eng kamida uch yilda ayrim davlatlarda besh yilda yangilanadi va bu agar yangilanish bo'lmasa o'sha davlatni rivojlanish dinamikasi va ta'lim o'rtasidagi bo'shliq paydo bo'ladi va mana shu bo'shliq bu ishsizlik deb ataladi mana eng katta fojia bu avlodlarning bir xil fikrlashi avlodlarning bir xil fikrlashi nimadan bu bir xil ta'lim olishdan endi bir xil fikrlash degani yangi avlod yangicha qarashlar bilan keladi maydonga tushadi mana shu milliy o'quv dasturi yaratilayotganda darsliklar yaratilayotganda ming ming marotaba rahmat rahbariyatga bizni qo'llab quvvatlab ko'pincha shu sharoit uh, yaratib berishdi bo'lmasam bu, bu natijalarga biz erishaolmas dik lekin o'zim guvoh bo'lgan voqea ikki avlod o'rtasidagi to'qnashuvga guvoh bo'ldim bir yog'imda yangi avlod vakillari bir yog'imda eski avlod vakillari va juda ko'p janglarga o'sha ramziy ma'nodagi janglarga tortishuvlarga bahslarga guvoh bo'lib ba'zida o'zim ham hayron qoldim qaysi yo'l to'g'ri yo'l bu bularga quloq tutsam bular <laughs> to'g'ri bular to'g'ri xuddiki agar <laughs> yangi avlodga q yang, yangi avlod to'g'ri yo'ldagiga o'xshab ko'rindi lekin biz baribir o'rta yo'lni o'rta o'sha hamabo'p yo'lni topishga muvaffaq bo'ldik birgalikda endi bahslar tortishuvlarda o'sha haqiqatlar yuzaga chiqadi aytmoqchi bo'lganim oldingi avlod va bugungi avlod bir xil fikrlamasligi kerak to'g'ri <laughs> bolaga beriladigan kitob shaklini ko'proq bola tushunadigan tilda va unga qulay bo'ladigan lekin buni qanday o'qitish uktuş kerakligini o'qituvchini o'ziga alohida kitob yaratishyapti hozir har bir fandan o'qituvchi kitobi bor ana o'sha yerda o'qituvchiga uni tilida batafsil hammasini tushuntirish amaliyoti ham bo'ladi balki besh yildan keyin yana o'zgarish bo'lar ya'ni fanda o'zgarish katta bo'lmasligi mumkin lekin fanni va shu mavzuni yetkazib berish uslubida o'zgarish juda katta hatto besh yil oldin bilan bugungi shu informatika darsiga yana qaytadigan bo'lsak hozirgi yetkazish uslubi bilan hatto besh yil o'n yil oldingi uslub umuman boshqacha edi umumiy yozilmagan qonun bor mana yigirma birinchi yil kitobini olib agar o'qiydigan bo'lsangiz u yerdagi fikrlar kamida o'n yil burungi fikrlar bayon etilganda chunki kitobni yozish uchun avvalambor hali физический o'tirib yozish o'zi yil mobaynida jismoniy yillar davomida yozildi ungacha to'plangan ma'lumotlar ham oxirgi yillar tajriba to'g'ri shunin uchun chet elda shunaqa fikr borki oliy uh, ta'lim muassasasi bo'ladimi boshqa bo'ladimi darslikni eng so'nggisini olib undan o'n yil ayirib ana shu yilni trendi deb tushunish kerakda va bu darslik qo'shimcha bo'lsin yana qo'shimcha bunga yana boshqa materiallar ha. ana shundan kelib chiqqan bizda studiyamizda aynan shu yuqorida aytganimiz darslik yaratishga jalb qilingan o'qituvchilar bor bugungi kundagi aynan ona tilidan boshlaylik biz yuqorida bejiz Yotlaş, munkun, ki, şarfini, ham, afsus, tile, bu narsani keltirmadik yodlash mumkin yozishdagi holatni hammamiz ko'rib turibmiz hattoki o'z ismi sharifini to'liq yozib bera olmaydiganlar ham mavjud afsus maktabni bitiryapti shundaylar ham kam bo'lsada oz bo'lsada uchrab turibdi ona tili va o'qis savodxonligi fanlarida boshlang'ich sinflar uchun uh, joriy qilingan mualliflardan biriman ona tili va o'qish savodxonligi birinchi navbatda qilingan o'zgarish bo'ldi ona tili va o'qish degan ikkita alohida fanni birlashtirilishi chunki bu yerda uh, ona tili uh, insonni markazga qo'ygan uh, va hamma fanlarni o'ziga birlashtirgan uh, fanga aylantirish nazarda tutildida inson jamiyat inson til inson san'at uh, inson uh, madaniyat inson tabiat kabi e, bog'lanishlar qilgandan keyin o'z uz o'zidan e, ona tilini tarkibida o'qish ko'nikmasi kiritildida endi o'qish degan fanimiz alohida bor edi eng yaxshi yo'li e, ona tilini tarkibiga o'qishni soatlari bilan birga qo'shib qo'yish hmm. alohida ikkita fan qilib alohida ikkita soat ajratgandan ko'ra bir soatni ichida e, qoidani o'rgansin o'sha qoidani matnlar asosida mustahkamlasin o'qish fanida beriladigan matnlar asosida mustahkamlansin va ikkinchi o'zgarish bo'ldi bu matnlarni turini o'zgartirish ona tili va o'qish fani darsligi matnlarida asosan bolaga badiiy uslubdagi matnlar berilgan alohida olingan topshiriqlardagi gaplar ham badiiy adabiyotlardan olingan juda borsa gazetadan olingan matnlar bo'lgan lekin mantiqan oddiy bir uh, mutaxassis uh, bo'lmagan inson nigohi bilan ham qaraydigan bo'lsak odam maktabdan chiqqan zahotiyoq uh, badiiy matnga deyarli duch kelmaydi u uh -huh. asosan ilmiy matnlar ommabop matnlar publistik matnlarga duch keladi uh -huh. uh, badiiy matnni uh, foizi juda kam uh -huh. lekin darsliklarimizda eng ko'pi badiiy matn biz shuni o'z me'yoriga keltirib har bir uslubdagi matnlarni kiritish va bolani darajasiga tushirish masalan ilmiy ommabop uslubdagi matnlar birinchi sinfga kiritish mumkinmi deb qarashlar borda aytaylik e, mikroblar haqida matn bor to'g'ri mikroblar nima u ichimizga kirganda nimalar bo'ladi bizni ichimizda buni e, bola tilida komiks shaklida berish mumkin edi e, yozuvchilar bilan hamkorlik qilib buni komiksini yaratildi rassomlar rasmini chizib berdi darslikka kiritildi bu ma'lumot endi yangi savol bo'lyapti ona tilida mikroblar haqida ma'lumot berish kerakmi bir narsa bor hozir oxirgi til o'qitish metodikasi psixolingvistika xulosalariga asoslanadida psixolingvistlar aytadida grammatikani o'qitish okutuş, tilni o'qitishdan ko'ra oson va samarasiz deydi oson va samarasiz va samarasiz grammatika yoqlovchilari tilni qoidaga tushirish mumkin deb hisoblashadi va shu qoidalarni yaratib uni o'quvchiga o'rgatish mumkin deb hisoblashadi bu qanday bo'lishi mumkin deydi ya'ni agar mutaxassislar tomoshabinlar ko'rib turgan bo'lsa o'qituvchilar o'zi aytishi mumkin ona tilidagi har qanday qoidani doim istisnosi bor ya'ni qoidani bu mantiqani qarasangiz qoidani o'zi yo'q degani til bu jonli va doimiy har kuni o'zgarib turadigan jarayon bo'lganligi uchun boshlang'ich sinflarga hozir yuklama tushyaptiki bolani ravon o'qiydigan har qanday matnni o'qib turib uni tushuna oladigan darajaga keltirish auditoriyaga moslab so'zlarni e, terib matn yaratsin ham og'zaki bo'lsin ham yozma bo'lsin agar e, e, o'qituvchiga ge gapirayotgan bo'lsa bu uslubni foydalansin o'rtog'iga gapirayotgan bo'lsa bu uslub gapirayotgan mavzusi masalan begona odamga gapirayotgan bo'lsa boshqa uslubni tanlasin boshqa so'zlarni tanlasin shunga tayyorlab bersin yuqori sinf kerakli atamalarni keyin o'zi o'rgatib oladi bu e, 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 yerda <laughs> yana bir nuqta bor ona tilida yondashuv bir yuz sakson gradusga o'zgaryapti negaki biz endi til nima o'zi degan savolga javobni o'zgartiryapmiz til bu uh, oldin an'anaviy yondashuvda aytilardi grammatik qoidalar jamlanmas edi uh, agar siz ot uh, degan atamaning ma'nosini bilmasangiz siz uh, ona tilidan bilimingiz yo'q deb hisoblanardi mm -hmm. lekin vaholanki ot bilan bog'liq hamma qoidalarni siz nutqingizda bor ya'ni yetti yoshda bola maktabga kelganda mening kitobim deydi yoki meni kitobim deydida de? bu qiyin formula olmoshga kelishikni qo'shasan keyin otga egalikni qo'shasan va ikkalasini birlashtirasan bu til jihatdan qarasangiz qiyin formulada lekin yetti yoshli bola buni unga o'rgatmaslingizdan oldin biladi chunki u o'zlashtirib bo'lgan jamiyatdan buni sizdan eshitgan farzandingiz bo'lsa ko'chada eshitgan o'rtoqlaridan eshitgan televizordan kitobdan o'qigan ertak eshitganda bo'lgan va u miyasida semantik soha bo'ladi o'sha sohada tilni qurib bo'lgan u o'ziga kerakli bo'lgan hamma qoidani qurib bo'lgan va o'shani ishlatib gapiradi lekin biz mening kitobim deb so'z birikmasi yasash mumkinligini va bu so'z birikmaning moslashuv uslubi ekanligini atamasini sakkizinchi sinfda o'rgatamiz vaholanki birinchi sinf bola buni biladi mana shunaqa yondashuvni bekor qilib endi biz grammatikani emas tilni o'zini o'qitaylik va bolani ravon gapiradigan yaxshi o'qiydigan o'qigan narsasini tushunib tahlil qilib bera oladigan va oxirida o'zi yarata oladigan nutq matn yarata oladigan qilib beraylik degan maqsad qo'yildida ona tiliga yondashuv o'zgardi ko'pchilik aytadi grammatika chiqib ketdimi yo'q hamma grammatika turibdi akmal abdullaga kitob berdi degan gap bora bolaga savol berish mumkin kitobni kim berdi akmal berdi demak u gapning egasini bilyapti akmal nima qildi abdullaga kitob berdi berdi demak u kesimni topyapti kimga berdi abdullaga to'ldiruvchini topyapti bolada faqat amaliy ko'nikmani shakllantirishni o'zi yetarli atamalar bilan ishlamoqchi bo'lsa bola ya'ni filolog bo'lmoqchi bo'lsa marhamat qilib oliy ta'limda yoki maktabdan keyingi ta'limda bemalol filologiya yo'nalishiga kirib ta'lim olishi mumkin endi en ona tili e yaxshi gapiradigan yaxshi yozadigan shifokorni xuddi shu ish qiladigan quruvchini muhandisni hamma odamni yaxshi gapirtiradigan yaxshi yozadigan qilib berishga xizmat qilmoqchi tabiiy fanlar biz juda ko'p gapirayotganimiz to'g'rimi mana transformatsiyaga yangi mana shu tabiiy fanlar yangi fan keling men agar ruxsat bersangiz shu kitobni olsam mana shu tabiiy fanlarning mualliflaridan biriman mutaxassisligim fizik bu tabiiy fanlarda asosan yaratilishida o'n beshta muallif bor bitta shu tabiiy fanlar kitobini yaratilishida 15 beshta muallif ishlayti 15 beshta muallif bo'lishidan asosiy sabab <laughs> e, bu <bitte> yerda <laughs> fizika bor kimyo bor biologiya bor astronomiya bor geografiya fanlari ya'ni olamni yaxlit tasavvur qilish uchun <laughs> hamma fanlarning integratsiyasi ta'minlangan ya'ni stem ta'limini joriy etgan fan shuning uchun bu yerda hamma fanlar mutaxassislardan iborat ya'ni o'n uchta amaliyotchi o'qituvchi muallif ikkita olimdan iborat mualliflar bor olamni yaxlit tasavvur qilishda o'quvchi tabiat hodisalarini o'rganish uchun ularni fanlararo integratsiyani ta'minlash stem ta'limini joriy etish spiral simon yo'nalishini joriy etish maqsadida yaratilgan mana yuqorida hozir aytib o'tildi ko'pchilik o'quvchilarga matn yoqmaydi matnni o'qishga zerikadi dedi biz siz aytib o'tginiz masalan rivojlangan davlatlardan orqada qolganmizmi deb aytdingiz yo'q albatta qolganimiz yo'q biz juda ko'p rivojlangan <imitation> davlatlarning ya'ni yaponiya aqsh angliya ko'p davlatlarning darsliklarini mana rahbariyat yetkazib berdi bizga biz hamma darsliklar bilan tanishdik hamda shu bilan birgalikda biz angliyada ya'ni filippa gardom xalqaro ekspert bilan dasturni ham birga tuzdik darslikni ham birga yaratdik o'qituvchi kitobini ham o'quvchi daftarini ham hozir metodikamiz juda boshqacha bo'lgan hattoki metodikada o'quvchilarga baholash tizimi ham kiritilgan aynan jajji bolalarni o'rtasida bir retorik savol borda u ham bo'ladigan bo'lsa avval tovuq paydo bo'lganmi yoki tuxum paydo bo'lganmi deyishadi endi hazilommiz gap katta bo'lganimizda ham bu bizga davom etadi mana endi tafakkurni ishlatganda topib olgin nima birinchi paydo bo'lganligini degan ma'noni berib qo'yilibdi bu yerda bular e, berilgan bu hozirgi e, kunda masalan birinchi sinfda bu bo berilgan bo'lsa hozir rasmda o'quvchi o'zi bilgunicha talqin qiladi ikkinchi sinfda aynan shu berilgan ular qaysi qaysidan keyin paydo bo'lishi ham ikkinchi sinfida u chuqurroq berilgan ha bu mani qo'limdaikkinchi sinf sinfi ham bor tafalarn ikkinchi sinfga taalluqli bo'lgan qismi turibdi shu vaqtgacha faqat tabiiy fanlar fizika kimyo biologiya fanlaridan to'qson foiz nazariya bo'lardi o'n foiz amaliyot bo'lardi hozir hmm. milliy o'quv dasturi asosida esa ellikka ellik bo'ldi hmm. bu tabiiy fanlar avval birinchi sinf ikkinchi sinfda avvalham takrorlab aytganmiz atrofimizdagi olam uchinchi to'rtinchi sinflarda tabiat shunoslik bo'lgan hozirgi hmm. kunda esa birinchi sinfdan oltinchi sinfgacha bu tabiiy fanlar joriy etiladi hmm. bunda ularda avval umuman nol bo'lgan amaliyot hozirgi kunda ellikka 50 mana bitta narsa misol keltiraman masalan jonli va jonsiz tabiatni o'rganamiz o'shanda o'quvchilarga bitta tosh bilan hatto chumolni topsin yoki chuvalchangni topsin oddiy o'zi sharoitdan kelib chiqib ko'radi jonsiz narsalar <laughs> masalan harakatlanmaydi ular <laughs> rivojlanmaydi deb aytish kerak bo'lsa o'quvchi uni masalan tasavvur <laughs> qilish qiyinroq lekin tosh bilan o'sha chuvalchangni qo'yib qo'ysa masalan toshga qaraydi siz teginmasangiz harakatlanmaydi chuvalchang o'zi harakatlanadi ko'ryapsiz jonli narsa rivojlanar ekan nafas olar ekan harakatlanar ekan deb o'rgatadi bevosita bolalarni tabiatga umuman ekologiyaga mehr qo'yish o'simliklarni parvarish qilish ko'nikmasini shakllantirish bo'yicha mashqlar bor va bitta misol mana bularda bevosita maktabda tuvakka gul ekish jarayoni bor dars am, amaliy mashg'ulot shu kitobda birinchi sinfda bolalar sinfda tuvakka ekishadi va gulni uyga olib ketishadi bir o'quv yili davomida gulga o'zligi uyda ota onasi bilan o'zi parvarish qilib borishadi <töväsün> maqsad o'quv yilini yakunida hamma bola o'zini gulini olib kelib yil yakunida qanchalik ular mehr qo'yganini sinfdoshlariga ko'rsatishadi endi maqsad bu yerda gul ektirish emas maqsad bir o'quv yili davomida bolaga tabiatga umuman mana shunaqa o'simliklarga qarash qanchalik bitta gulga e'tibor berib ularni parvarish qilish oson emasligi tabiatni muhofaza qilish kerakligi haqida bir yetib boradigan ko'nikma shakllantirish mana bu bitta misol gapdan ko'ra amaliy ish mana shunaqa bo'ladi ham bitt to'g'rimi rahmat kattakon biz yuqori sinflarda kimyo biologiya fizika fanlarini boshlaymizda lekin uh, o'quvchilarning aksariyati deyarli aytish mumkin sakson foiz o'quvchi bu fanlarni o'zlashtira olmaydi buning bosh sabablaridan biri aynan boshlang'ich sinflarda bu fanlar uchun fundament quyib kelinmagan biz atrofimizdagi olam tabiat shunoslik degan fanlarni o'tganmiz boshlang'ich sinflarda lekin maqsadli o'tilmagan mana hmm. hozir zamira opa aytganlaridek endi biz mana shu fanlarga tabiiy fanlar orqali tayyorlab boramiz mana bizda yana yangitdan yangitdan tayyorlangan da matematika darsligi ahamiyatli jihati nimada biz bu uh, birinchi ikkinchi sinf matematika darsliklarini tayyorlash jarayonida birinchi o'rinda uh, matematikada nimani o'rgatamiz va qanday o'rgatamiz degan oldimizga uh -huh. savol qo'ydik buning uchun respublikamizdagi uh, ko'zga ko'ringan yetuk kuchli matematika uh, o'qituvchilari olimlaridan bir joyga jamlab milliy o'quv dasturini standartlarini tayyorladik bu degani uh, biz uh, matematikada qiyinchilik darajasi yuqori bo'lgan yigirmata mavzuni ta'limni keyingi bosqichiga olib o'tdik ya'niki o'sha oliy ta'lim professional ta'limga matematika mualliflarini uh -huh. salkam oltmish foizi hozir respublikamizdagi o'sha oddiy sha maktablarda masalan buxorodan qashqadaryodan toshkent shahridan jalb qilgan fan o'qituvchilari ya'ni boshlang'ich sinf o'qituvchilari yozishgan bilamiz oldinlari matematika darsiga kirganimizda darslikni o'quvchidan olib ishlatardik vaqti kelganda o'zimizga darslik yo'q ya'niki hozir biz mana shu muammolarni bartaraf qilish maqsadida mana o'qituvchi kitobi yaratdik mana shu o'qituvchi kitobini ichidan ochadigan bo'lsak mana shu birinchi sinf matematika darsligini uh, nusxasi qo'yilgan mana shu darslikka qarab turib o'zini kitobiga qarab turib bemalol shu uh topshiriqlarni qanday uh, bajarilishi uh, uh -huh. o'quvchiga qanday uh -huh. tushuntirilishi uh, haqida tushuncha berishimiz mumkin bundan keyin yana uh, mashq daftari beriladi undan keyin yana yani, bitta yangilik bo'lgan android uh, yoki bo'lmasam ios uh -huh. sistemalari uchun yoki kompyuter windows dasturlari uchun mashq matematika <oticality> multimedia ilovalari yaratildi ya'ni ki har bitta mavzuga juda yam qiziq mana matematikda agarda ko'rinayotgan bo'lsa albatta albatta aytish kerak umid aka ham bugun aynan shu darslikni yaratishni boshida turgan mutasaddilardan biri hisoblanadi ko'p yillar davomida matematika bu hisob kitob degan bir tushuncha paydo bo'lgan afsuski mana hozirgi kunga kelib e, faqat matematika bu hisob kitob emas aslida nega misol uchun hmm. mana bizda eng zo'r it yo'nalishidagi mutaxassislarni kamligi bu aynan shu hmm. narsa bilan bog'liq ya'ni mantiqiy fikrlash qanchalik yuqori potensialda yuqori salohiyatda bo'lsagina it yo'nalishida yoki bir o'sha umuman iqtisodiyotni boshqa yo'nalishlarda bir keng tushunchalarga ega mutaxassislar paydo bo'ladi bu mana shu boshlang'ich sinf darsliklar <laughs> birinchi sinfdan boshlab bu mana ahamiyat bersangiz bu yerda ham geometriya ham kichkina kichkina kombinatorika elementlari ham yozilyaptiki kiritilganki o'quvchilarda ijodkorlikni va fikrlashni talab qiladi bu nafaqat birinchi sinf ikkinchi uchinchi va mana sh joriy yilda ham uchinchi sinf darsligi hozir e, o'sha tayyorlanish jarayonida bu yerda ham aynan o'sha e, o'quvchilarni hayotiy bilan oddiygina mana to'rtta o'rtog'i keldi ular bir biri bilan bir, bir salomlashishi kerak xo'sh nechta marta salomlashildi juda qiziqku agarda u olti kishi bo'lsa undan ham ko'proq u bola yana fikrlashi kerak a o'nta bo'lsachi demak bola mana shu algoritmni bora bora uchinchi sinfda yoki to'rtinchi sinfda o'zi formula yasaydi o'zi uchun bu juda katta bolaga e, fikrlashiga va xulosalar yasashiga bilimni oxirida o'zini shaxsiy xulosalarini yasab olishga mustahkam bilimga ega bo'lishga juda katta turtki bo'ladi Shu uchun ham ushbu kitoblarda asosan urg'u faqatgina arifmetika emas balki o'sha tanqidiy va mantiqiy fikrlashga ham yo'naltirilgan mana kinoteatrga odam kirdi kinoteatrda taxminan endi bilamiz kinoteatr bo'ladimi kinozalmi avvalambor kinoteatr yoki teatr haqida matematikani ikkinchi sinf darsligida de, uh, ma'lumot beryapmiz mm -hmm. bolaga bu, bu ham qaysidir jihatdan yo'naltirish mm -hmm. matematikadan chiqib teatr nima o'zi u yerda nima mm -hmm. bo'ladi deb qiziqishi tug'ilishi mumkin maqsad bu yerda aytmoqchi bo'lganim mana biletni joyi bor a qator va joy, eh? mm -hmm. joy. Uh, albatta u qidirib qayerda u nimaligini bilmaslik uchun shu yerni o'zidan mantiqqa uh, rivojlantirgan holda albatta bu hisob kitoblarga asoslanadi ma'lum bir formulalarga lekin hayotda biza kinoteatrga yoki teatrga kirganimizda albatta formula bilan sanab chiqmaymiz to'g'ri ko'pincha qidirib yuramiz lekin mana bu yerda ikkinchi sinf bolasiga shuni ham yo'naltirish masalasi bor shunaqa misollar misol koordinata joylashuvini va topishni topish hayotda matematikani ishlatish ya'ni <laughs> formulalarni <laughs> yodlab uh, olib olim bo'lish emas bu darslikdan chiqadigan bola olim bo'ladigan alohida maktablarimiz bor alohida darsliklarimiz bor <laughs> <laughs> u alohida yo'nalish lekin oddiy maktabda o'n bir yil o'qigan bola ko'chaga chiqqanda hayotda matematikani to'g'ri ishlata olishiga imkoniyat bersak asosiy maqsadga erishgan bo'ladi modomiki maqsad o'quvchini hayotga tayyorlash ekan sinfxonada o'quvchini ko'proq hayotiy vaziyatlarga tashlash kerak shunga imkoniyat berish kerak biz va rivojlangan davlatlardagi ta'lim tizimini o'rtasidagi tafovutni tezroq kamaytirish maqsadida biz endi tayyor darsliklarni olib kelish amaliyotini ham yo'lga qo'yyapmiz bevosita xalq ta'limi vazirligi tomonidan o'sha xalqaro tashkilotlar bilan boshqa davlatlar vazirliklari bilan hamkorliklar yo'lga qo'yilmoqda mana shu o'rinda bugun biz shu kambridje darsliklari haqida ham aytib o'tmoqchimiz qo'lingizdagi darsliklar bizda kembridj universiteti tomonidan tayyorlangan darsliklar va bizga moslashtirilayotgan darsliklar chet tilini asosan muloqot uchun o'rganilishi kerak bilamiz shu paytgacha bizda o'quvchilarimiz chet tilini bilgan tinglab tushungan o'qib topshiriqlarni bajargan yozib ham berishgan lekin muloqot ko'nikmasi kamayib ketgan shu uh -huh. ko'nikmani rivojlantirish maqsadida endi yangi milliy o'quv dasturi ishlab chiqildi chet tillari bo'yicha unda asosiy maqsad o'quvchilarda chet tilidagi muloqot ko'nikmasini rivojlantirish shu bilan birga chet tili vositasida ularda hayotiy ko'nikmalarni ham rivojlantirib borish xalq ta'limi vazirligi va usai tashkiloti bilan hamkorlikda kambridje nashriyotining darsliklari olib kelinyapti bir savol tug'iladi mutaxassislar tomonidan ham berildi bu darsliklar shunchaki joriy qilingani yo'q asosiysi birinchi navbatda xalq ta'limi vazirligi talablar berdi yangi darsliklarga qo'yiladigan talablar ya'ni yangi darsliklar bizdagi malaka talablariga mos bo'lsin ularda yangi hayotiy ko'nikmalar rivojlantirilsin fanlararo integratsiya ta'minlangan bo'lsin turli xil talablar berilgan shunga ko'ra bu loyihada birgalikda ishlayotgan RTI tashkiloti ikkita set darsliklarni bizga taqdim qilgan ya'ni uh -huh. pirson hamda cambridge nashriyotining darsliklari endi bu darsliklar amaliyotchi o'qituvchilar olimlar tomonidan tahlil qilinib yuzdan ortiq kriteriyalar bo'yicha baholanib chiqilgan uh shunga ko'ra o'sha şey, ikkita set ichidan cambridge darsliklari tanlandi tanlangandan keyingi bosqichda endi bu darsliklar bizga moslashtirildi ya'niki mazmun jihatdan dizayn uh -huh. rasmlar jihatdan moslashtirildi shunchaki shunday joriy qilingani yo'q birgina misol sifatida aytish mumkin shu darsliklardagi mazmun bilan bog'liq yuzdan ortiq matnlar hamda rasmlar bilan bog'liq ikki yuzdan ortiq rasmlar o'zgartirilgan ya'ni bizdagi ta'limga bizdagi mazmunga moslashtirilgan a ha, rasmlar ham o'zgartirilgan to'g'rimi shunday hozir ayni damda ushbu darsliklar sirdaryo va namangan viloyatida ikki yuz o'n uchta maktabda bir yil davomida tajriba sinovdan o'tkazilyapti o'quv metodik adabiyot andi darslik o'qituvchi kitobi qirq oltita mana shunaqa o'quv metodik adabiyotlar moslashtirildi bu o'ttiz uchta ingliz tili birinchi o'n birinchi sinflar uchun va o'n uchta informatika beshinchi o'n birinchi sinflar uchun shu ikkita fan to'liq e, yangi o'quv yilidan boshlab maktablarimizda joriy etiladi bugun ikki yuz sakkizta e, maktabda tajriba sinov ishlari amalga oshirilmoqda biz mana shu tajriba sinovlar asosida o'zgartirishlar kirityapmiz ya'ni o'zgartirishlar ham bu asosli moslashtirish jarayoni ham aynan shu e, aprobatsiyaga asoslangan shunda o'quvchiga biz berayotganimiz bir birinchisi marhamat e, o'quvchi uchun uçu e, darslik ketidan mashq daftari mana ikkinchisi mana sha berilyapti va uchinchisi o'qituvchi aynan shu ikkalavini umumlashtirgan holda qanday dars o'tishi kerakligi to'g'risidagi o'qitvchini alohida kitobi ham bor <laughs> va <laughs> multimedia <laughs> ilovasi ham bor va ba, undan tashqari multimedia ilovasi ham taqdim etiladi bularga rahmat <laughs> kattakon har qanday kitob o'zini majmuasi bilan komplekti bilan keladi uh -huh. endi bu kitobni e, o'qituvchini oldiga qo'yib qo'ysangiz uni olib e, o'qita bilish mahorati ham bo'lishi kerak e, yangi kitob bo'lgandan keyin qanday o'qitiladi bolaga qanday uni yetkaziladi degan masala shuning uchun bitta narsani aytib o'tib ketish kerakki bu kitobni taqdim qilayotgan tashkilotlar komplekti majmuani ichida o'qituvchiga malaka oshirish kurslarini ham birgalikda ishlab chiqib berishyapti ya'ni dekabr oyida ular hozir biz bilan o'sha oxirgi loyiha ko'rinishini hamkorlikda o'sha qanday bo'lishi kerakligi qanday formatda shaklda bo'lishi kerakligini kelishib olindi yoz oyiga va'da berishgan keyingi o'quv yiliga qadar o'qituvchilar uchun avval malaka oshirish kurslarini ham birgalikda qilib berib yangi o'quv yili boshlanishidan avval mana shu yangi darslikda dars beradigan o'qituvchilar ertaga mana shu majmuadan mukammal darajada foydalanib o'quvchiga biz niyat qilgan bilimlarni biz xohlagan darajada yetkazib berish respublika ta'lim markazi bilan hozir avlon instituti o'rtasida juda judayam hamkorlik yaxshi yo'lga qo'yilganki har qanday sinf darsliklari yangi ishlab chiqilsa parallel ravishda ana shu asosda o'qituvchilar uchun keyingi bosqichda işte, muhim hisoblanmish malaka oshirish kurslari ham birgalikda ishlab chiqilinyapti chunki bu muhim e, yangi darslikni ishlab chiqib u qanday foydalanishni o'rgatmaslik ham ertaga e, samara nuqtai nazardan o'ziga e, yarasha muammolar keltirib chiqaradi shuning uchun biz hamohang ishlashga majburmiz e, bu juda ham muhim shuning uchun har bitta ishlab chiqilayotgan yangi narsa albatta o'zini komplektida majmuasida ustozlarimiz uchun ham o'quv kurslari bilan birgalikda ishlab chiqyapti rahmat kattakon o'z navbatida yuqorida <laughs> biz ko'p fikr almashayotganimiz ham o'qituvchini kompetensiyasi ta'lim berish va albatta dars o'ta olish qobiliyati undan tashqari bugungi kundagi o'quvchilarni buni qabul qilish yangi avlod darsliklari barchasi kerak biz yuqorida bekorga ortda qolmayapmizmi degan savolni tashlamadik bugungi kunda ota ona xotirjam bo'lsinki dunyo ta'lim standartlarida qanday bo'lsa bizda undan kam emas bu boradagi izlanish davom etayapti maqsad bitta ta'limni haqiqatda halk xalqnii qilib berish bejiz xalq ta'limi emas bu shunda xalqdan chiqqan vakillar ertangi kun kamoloti rivoji taraqqiyotiga xizmat qilishadi o'z navbatida usmon aka oldimizda bundanda ulkan rejalar bo'lishi tabiiy qarayapmiz ikki soatga yaqin xalq ta'limidagi mazmun o'qituvchilar masalasida juda bir qizg'in muhokama bo'lyapti vaholanki tizimimizda juda ko'p boshqa yo'nalishlar bor manimcha yana alohida ko'rsatuv qilishga albatta to'g'ri keladi chunki mana boshqa juda muhim yo'nalishlarimiz ham bor va bularni hammasini umumlashgan holda hozir xalq ta'limi vazirligi tomonidan Ə, mas'ul vazirlik idoralar bilan birgalikda yangi bir dastur ustida ish olib borilmoqda kelgusi besh yilda rivojlantirish milliy dasturi bu yerda albatta hamma jihatlar inobatga olinishi bu infrastrukturadan boshlab bizada juda eng og'ir masalalardan biri bu albatta maktab o'quvchi o'rni buni ham masalasini inobatga olib besh yil ichida bir milliondan ortiq o'quvchi o'rni yaratish rejasi vazifasi turibdi bu oson emas albatta to'g'ri bu juda katta ham xarajatli ham uh, sifatli ishlaydigan bir mas'uliyatli ish undan tashqari uh, albatta bu dastur bilan biza mana hozir hamkasblar aytib o'tgan milliy dasturni joriy etilishini uh, davomiyligini ya'ni -5 de, uh, qanli, mana shu besh yil ichida to'laqonli mana hozir birinchi ikkinchi sinf misolida aytib o'tilgan darsliklarni hali uch o'n birinchi sinfga joriy etish masalasi bor lekin eng og'iri mana ayubxon aka aytganlaridek kim uni yetkaza olaydi biz zo'r kitob yaratib qo'yishimiz mumkin xalqaro ekspertlar yordamida lekin uni o'qitadigan okutucula. o'zimizni o'qituvchilar o'qituvchilarni bilimi yo'q deb ularni urushaverish ham to'g'ri bo'lmaydi ularni o'rniga keladigan o'qituvchi bo'lsa yaxshi bo'lmasa demak ularni o'qitish kerak ularni o'z ustida ishlashga yo'naltirish kerak bu ham alohida bir masala bo'ladi mana boya aytib o'tilgandek o'qituvchilarnga talab qo'yish ya'ni ıı, biz besh yuz ming o'qituvchini albatta hurmat qilamiz ularga xalq e, ta'limi vazirligi ish beruvchi sifatida ular bilan munosabatga ki kirishamiz lekin olti million ot bolani ota onasini qolgan e, xalqni talabini ham bajarishimiz kerak ya'ni sifatli ta'lim sifatli ta'limni komponenti faqatgina metodika darslik emas yoki bino emas bu o'qituvchi ham ya'ni yangi mana bu milliy dasturda albatta o'qituvchini faoliyatiga ham kerak bo'lsa bir ma'lum bir talablar ham qo'yilishi ko'zda tutiladi va yana bir muhim narsa bu tarbiya albatta bolalarimizga bilim berishimiz mumkin lekin tarbiyalash ham ta'lim tarbiya berish jarayoni ham maktabni asosiy bir funksiyalaridan biri o'zi umuman e, maktab qanaqa bo'lishi kerak o'qituvchi e, qanaqa bo'lishi kerak yaxshi bir o'quvchi qanaqa bo'lishi kerak degan ta'riflar albatta bu kimgadir umumiy gapdek tuyulishi mumkin lekin buni tagida aniq bir masala agarda biz bolaga namuna ko'rsata olsak o'qituvchiga mana mana shu o'qituvchi namunali o'qituvchi shunga intilishing kerak shunda sifatli ta'lim bera olasan yoki bolaga mana mana bu yerda har xil kasblar bor mana hamkasblar aytib o'tgandek kelgusida kim bo'lishing mumkinligini bolaga maktabdan ko'rsata olsak albatta shunda maktabdan hamma olim bo'lib chiqmaydi maktabdan jamiyatni hamma a'zolari chiqadi lekin shu jamiyatni hamma a'zolariga to'g'ri yo'nalish berish bu maktabni asosiy bir vazifasi deb hisoblaymiz rahmat kattakon maktab to'g'risida ko'p va xo'p gapirish mumkin ota onalar albatta men bolamga uni olib berdim buni olib berdim deyishlari odatiy hol lekin bir narsa farzandingiz bilan aqalli bir soat shug'ullanishni kanda qilmang dunyoda bo'layotgan o'zgarishlar mahallada yuz kechayotgan har qanday masalalar o'z yechimini topishi mumkin ishda ham siz qo'nim topishingiz mumkin lekin farzandni tarbiyasiga siz befarq bo'lmasangiz albatta maktab o'z zimmasiga olgan vazifani ado qiladi shunda ijtimoiy muhitda ayni yurtni ertasini o'ylaydigan vatanparvar yoshlar yetishib chiqadi va yana bir narsa esdan chiqmasin biz ko'p marta o'zimizni ijtimoiy masalalarimizga o'ralashib qolamiz bozor qildim deb supermarketdan narsa oldim deb quvonamiz bolaga kitob xarid qiling aqalli bir oyda bir marta shunda har qatta o'qituvchini qadriga yetasiz bir soatlik o'tkazgan vaqtingizdan o'qituvchini borib agarda majoziy ma'noda aytgan paytda peshonsidan olib kelishga tayyor bo'lasiz ta'lim berayotganingizga rahmat deya unutmang ta'lim tarbiya bizni bugunimiz ertamiz hayot momotimiz taraqqiyotimiz uzviyligimiz uzluksizligimiz hammasi shunda namoyon bo'ladi sog'omon bo'ling bo'ling